Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz S harfi borasida boradi. Qissatu harfi S. S harfi haqida qissa. Bizga ma'lum, qayiqqa o'xshagan belgi keldi. Pastida bir nuqta bo'lsa B, tepasida ikkita nuqta bo'lsa T, ani endi uchta nuqta bo'lsa S bo'ladi. Bu o'tgan darslardan ma'lum. Ya'ni yana tushuntirib yuboray. Mana, pastida bir nuqta bo'lsa B, tepasida ikkita nuqta bo'lsa T. Ani yana shu nuqta 3 taga aylanib qolsa bu chuchuk S bo'ladi. Hikoyani o'qiyman. Dakhalat Surayya dukkana harfi sa'i lil al'abi. Surayya o'ynashlik uchun S harfi do'koniga kirdi. Dakhalat kirdi degan dukkanan bu do'kon, harfun bu harf lil al'abi o'ynashlik uchun. Va hunaka shahadat sauron kabiron va sa'laban za farwin jamilin. Va u yerda, hunaka u yerda degan, ya'ni do'kon nazarda tutilyapti va u yerda katta buqani va go'zal, chiroyli, mo'ynali tulkini ko'rdi. Shahadat ko'rdi, Sauron bu buqa, kabiron katta va degani o'zimizni sa'laban bu tulki, farvin bu mo'yna, jamilin bu chiroyli, go'zal degani. Ishtarat Surayya tartadi sauba arusin abyada. Shunda Surayyo oq kelin ko'ylakni kiyish uchun sotib oldi. Ishtaro sotib oldi, tartadi bu kiyadi degani. Saubun bu ko'ylak, sauba ko'ylak, arusin kelin, abiyadu bu oq rang.